Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz yurttaşlar, sizler bilen yine sağ amallikte didar körüştürgen Allah Ta'ala'ya bir ahad hamdü sanalar ve şükürler olsun. Biz evvelki haftada aynı mana şu peşembe günü sizler bilen Allah'ın fazlı ve inayeti ile Hadis-i Şerif'ten online dersimizni başlagan edik ve birinci dersimizni Allah'ın muvaffakiyeti ile inşallah çıraylı utkızgan edik. Bugün ise ikinci dersimizni inşallah Allah'tan yaxşilikni umid kılıp başlayımız. Allah Ta'ala bu başlayetken işlerimizni özünü razılığı yolu da buluşuğunu temillesin. Ve inşallah bu işlerimizni Allah hem dünyamızga hem ahiretimizga ve hamma xalqimizga ham manfaatli bo'lishligini o'zi ta'minlasin. Darsimizni inshaalloh Allohning fazli bilan boshlaymiz. Biz darsimizni boshlashdan avval bir yaxshilikni e'lon qilib qo'ymoqchimiz. Inshaalloh biz avvalgi darsimizda o'rgangan hadisimizdan kelib chiqib bitta savol e'lon qilsak-da, mana shu savolimizga kim birinchi, ikkinchi va uchinchi bo'lib javob yozsalar, ularga biz mana shu oldimizda turgan biz hozir darslik sifatida o'rganayotgan Abu Zakariyo Yahyo ibn Sharaf Navaviyni Riyoz Solihin, ya'ni Solihlar Gulshani nomli kitoblarini inshaalloh hadiya qilamiz va albatta buni mana shu suhbatimizni oxirgacha bo'lgan muddatda mana bu joyda yigitlarimiz javoblarni qarab kuzatib borishyapti. Kim birinchi, ikkinchi, uchinchi bo'lib javob yo'llaydigan bo'lsalar ana o'sha muxlislarimizni inshaalloh mana shunday sovrinlar, ya'ni sovg'alar, hadiyalar kutib turibdi va uni inshaalloh Navza masjididan kelib olib ketishlik imkoniyatiga ega bo'ladilar. Savolimiz Ummu Qays muhojirining hadisi deb nomlangan hadisni matnini o'zbekchasini shu Telegram botimizga yoki mana shu online hadis botimizga javobini yozsangiz bas. Savolni qaytaramiz. Ummu Qays muhojirining hadisi deb nomlangan hadisni o'zbekcha matnini javob sifatida mana shu online dars botimizga yuborsangiz va inshaalloh birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni olgan inshaalloh muxlislarimiz mana shu savolga ega bo'ladilar. Hammalarga muvaffaqiyat tilaymiz. Biz avvalgi darsimizda eslatib o'tganimizdek, darsimizni tartibini biroz qisqa tartibda eslatamiz. Avval janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari va hadis ilmiga taalluqli bo'lgan debocha, ana undan keyin tanlangan hadisimizni inshaalloh matni va uni rivoyat qilgan roviysini tarjimai holi va inshaalloh o'rganadigan hadisimizni sharhini inshaalloh sizlarga taqdim qilamiz. Avvalambor Alloh taologa biz shukrlar qilamiz. Mana shunday dinimizni asosiy manbalardan biri bo'lgan hadis shariflarni o'rganib, qunt qilib va inshaalloh hayotimizga tatbiq qilishlikdek bir imkoniyatni bergan Allohga shukrlar qilamiz va albatta bu esa hammamizga bu dunyoni ham, oxiratini ham saodati hisoblanadi. Yaratgan hammamizga mana shu sharaflar bilan yashashligimizda o'zi bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan bo'lsin. Hadis sharif biz avvalgi darsda ham biroz eslatgan edik. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni siz biz ummatlarga qoldirgan boy merosi hisoblanadi. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamga itoat qilish bu Alloh taologa itoat ekanligini Alloh taboriy va taolo Qur'oni Karimni bir necha oyatlarda ta'kidlaydi. Mana shunday oyatlarning birida ya ayyuhallazina amanu atiyulloha va atiyur rasul. Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat qiling va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga itoat qiling. Demak, Allohga itoat bu Qur'oni Karimga itoat. Qur'oni Karim va uning hukmiga bo'ysinish. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamga itoat esa u kishini hayotlik chog'larida o'zlariga, vafotlardan keyin esa so'zlariga, ya'ni qoldirgan hadislariga, sunnatlariga itoat etish bu Alloh taboriy va taologa itoat qilish va najot topishning asosiy manhaji hisoblanadi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonalarda yashagan
ulug' baxt egalari bo'lgan sahobiy kiromlar bu ne'matni to'laligicha egasi bo'ldilar. Ana undan keyin bu estafetani qabul qilgan tabiiylar tabaqasi ham sahobiy kiromlardan Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning hayotlaridagi go'zal sunnatlarni ular ham bellariga mahkam bog'lab amal qilishdi va ulardan keyingi tabaa tabiin davrida ham albatta mana shunday bir go'zal uslub davom etdi. Zero Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari muborak hadislarda bashorat qilganlardek eng yaxshi asr egalari meni zamonimda yashaganlar, undan keyin keyingilar, undan keyin keyingilar deb 3 asrni maqtagan edilar. Buni biz salaf solihinlar davri deymiz. Ana o'sha ulug' 3 tabaqa egalari haqiqatan ham yaratgan egamizning ulug' fazlidan katta ulush olgan musulmonlar avlodi hisoblanadi. Sahobiy ikromlar paytida Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini yozish urf bo'lmagan. Ana undan keyin tabiiylar davrida ham bu hozirga aytayotgan payg'ambar alayhisolamning hadislarini kitob shaklida yozish darajasi yetib bormagan. Balkim tabaa tabiiylar davriga kelib, mana bu ishlar asl-sekinlik bilan o'z kamolatiga yetdi va inshaalloh biz o'rganayotgan mana bu hadislarni tom-tom shaklidagi keladigan tadvini dunyoga keldi. Biz hozir sizlarga keyingi inshaalloh suhbatlarimizda hadislarni kitob shakliga jamlanish va ularni o'sha jamlagan ulug' muhaddislarimizni inshaalloh hayotlari bilan ham tanishtirib boramiz. Bugun ilk suhbatimizda mana shu hadis shariflarni jamlangandan keyin o'z navbatida mana shu hadisga taalluqli bo'lgan ilmlar ham o'z navbatida dunyoga keldi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Hijriy 4-asrda Mustalahul hadis, ya'ni hadis ilmi istilohlari va mana shu ilm alohida fan sifatida shakllandi va albatta mana shu fan yo'nalishida alohida kitoblar dunyoga kela boshladi va ma'lum bir mana shu muddatlar ichida esa haqiqatan ham hadis ilmiga taalluqli bo'lgan durdona asarlardagi biz hadis deb anglayotgan muborak rasulimizni yo'llarini qay tariqada bu kitobga jamlangan u uning uslublari nimalardan iborat ekanligi to'g'risidagi ilmlarni bu kitoblarga jamlandi. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, biz hadis, sunnat deyotgan lafzlar ikkita murakkab bir tuzilmadan iborat hisoblanadi. Birinchisi sanat, ikkinchisi matn. Sanat bu o'sha bizgacha yetib kelayotgan matnni yetkazuvchi oltin silsiladagi roviylar silsilasiga sanat deyiladi. Matn esa o'sha janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni biz hadis deb ta'riflaydigan muborak so'zlari yoki amallari yoki taqrirlari yoki vasf sifatlarini o'zida mujassam qilgan go'zal bir matnni tushunamiz va mana shuni matn deb anglaymiz. O'z navbatida, demak, mana shu sanat bilan matn birikmasi sunnat, hadis deb ta'riflanadi. Endi mana shu hozirga aytayotgan payg'ambar alayhisalom muborak og'izlardan to'kilgan durni sahobiy ikromlar omonatdorlik sifatida shu darajada mukammal yodlab, unga amal qilib, o'zidan keyingi avlodga yetkazdilarki, undan keyingi avlodlar ham mana shu Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning muborak sunnatlarini pokiza holatda saqlashlikni o'zlarini burchlari deb bilishdi. Va mana shu xizmatda insoniyat tarixida misli ko'rilmagan darajadagi inqilobga, ya'ni büyük bir g'alabaga musharraf bo'lishdi. Chunki biror bir doho, biror bir ulug'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va u kishining ummatlari o'rganganlaricha ishonchlik ravishda o'rgangan emas. Aslida mana shu mustalah ilmi yoki hadis ilmini ham dunyoga kelishligini biz hamma ilmlarning onasi deb ta'riflaydigan Qur'oni Karimdan o'rganamiz. Chunki Alloh Qur'oni Karimda astaizu billah ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ey iymon keltirganlar, agar bir fosiq kimsa bir xabar keltirsa avval tekshirib ko'ringlar dedi.
Demek mana şundan kelip çıkıp ulamayı kiramlarımız mana şu hadislerini hem doğru yok ki doğrusunu anıklayıp aslını yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge bağlangan sanadı mükemmel hadislerini alıp fıskı fasad din düşmanları tarafından koşulgan mavzu hadisler yok ki başka turdaki hadislerini saralash uslubiga o'tishdi. Ve elbette bu doğrusu İmam Müslim'in sahihlerinin mukaddimesi de İbn-i Sirin'in bir sözlere getirildi. O şey fitne zahir bölgenden ki insanlar hadis-i şerif doğrusu da fitnege uçuradı. Bana şimdi o şey hadisini ayet edilen kişiden sen kimsen, kimden aldın deyip sorarlardı. Ular ahli sünneden aldık dese kabul kılınlardı. Ahli bid'atın sözleri ise kabul kılınmazdı. Degenler. Ve bana şundan gelip çıkıp hadisler öz meyyarıda Allah'ın fazlı ile mübarek şekilde cemlendi. Zira Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Elbette Allah Teala öz ayet edildi ki Peygamber aleyhisselam bir sözünü nutuk kılmaydılar. Belki nimani ki nutuk kıladigen bulsalar elbette Allah vahiy kılgen narsani yine nutuk kıladı degen Allah'ın mübarek sözden gelip çıkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sadır buladigen her kendi kat hareket o söz buladı mı? Amal buladı mı? Sahabe-i kiramlardan kılıngan amal ya ki sözge takrirler buladı mı? Ya ki mübarek sıfatları o halki ya ki hulki sıfatları buladı mı? Hammasi Allah'ın nazareti de bulgen. Çünkü bazen bazı bir insani taraftan bazı bir kemçilikler Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'den aslida kemçilik ham deyiş bu orunsuz. Lekin mana şunday bolsa da biz mavzu nuqtayi nazarda aytyapmiz. Sodir bolsa o'sha zahoti Alloh taolo tanbih bergan. Bunga bir qancha oyatlarni ham ulamolarimiz keltirib o'tadilar. Masalan, o'sha Abasa va Tavalla deb boshlanadigan muborak surada o'sha Abdulloh ibn Umm Maktum degan ko'zlari ojiz sahoba bu kishining huzurlariga kelganlarida Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam o'sha Makka mushriklarini zodagonlari bilan suhbatlashib, ularni dini diyonatga da'vat qilib turgan edilar. Ana shunda Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam kirgan insonga e'tibor qilmadilar-da, haligi odamlarning xayoli chalg'imasin deb so'zlarida davom etgan. Ana shu paytda Alloh taolo mana shu mazkur oyatni Abasa va Tavalla siz bir inson ko'zlar ojiz inson kirib kelsa, siz undan yuz o'girib, yuzingizni burib olasizmi degan mazmundagi oyatni, ya'ni tanbih oyatini nozil qilgan. Rasulimiz sallallohu alayhi va sallam Abdulloh ibn Maktum aytadilar, qachoniki menga yo'liqsalar dedilar, ha Robbimni koyishni olib bergan zot deb meni erkalab qo'yardilar. Lekin tafsir ulamolarimiz aytadilar-ki, ne ajabki Rasulimiz sallallohu alayhi va sallamdan mana shu tanbih ma'nosidagi oyatni hikmatini qarasak ham aslida inson sodir etishligi mumkin bo'lgan darajadagi nuqson emas. Nega? Chunki kirib kelayotgan odam Alloh taolo o'zi ta'rif qilib turibdi. Ko'zi ojiz. Ko'zlari ko'rmaydigan inson yuzlarini burishtirib, yuzlarini o'g'irib olganliklarini ko'rdilarmi? Yo'q. Dillari og'ridimi? Yo'q. Sezmadilar ham. Lekin hamma narsani biluvchi, sezuvchi qudratli Alloh payg'ambarini bu holatda kim pok ekanligini yoki bo'lmasa qaysi bir insonning qalbi Alloh taolaga yaqin ekanligini ma'lum qilib mana shu muborak oyatni nozil qilgan. Bundan ko'rinadiki, janobimiz sallallohu alayhi va sallamning mana shu muborak hadislarining har biri va misoli oyatni bayon qiluvchi yoki oyatlarni to'ldiruvchi muborak yo'nalish ekanligini ulamolarimiz ittifoq qilishgan. Va mana shu hadis shariflar esa ulamolarimiz tarafdan juda ham ishchil o'rganilgan va yuqorida biz ta'kid qilganimizdek, uni har bir lahzasi shu darajada noziklik bilan, daqiqlik bilan o'rganilganki, insoniyat buni hozir hatto rivojlangan davrda ham aqli bavvar qilmaydigan darajada Alloh taolo ularga muvaffaqiyat bergan. Hatto mana o'sha hadis ilmida bir roviyga qo'yiladigan oddiygina adolat mezonini olib qaraydigan bo'lsak, roviy adolatli bo'lsin deydi. Xo'p, adolat nima? Desa, adolat birinchi musulmon bo'lish kerak, oqil bo'lish kerak, balog'at yoshiga yetgan bo'lish kerak va muruat, insoniylik fazilatlardan mahrum bo'lmasligi kerak. Imom Buxoriy bobomiz mana shu
insoniylik faziletten mahrum bo'lmaslikni ko'chada taomlanmaslik deb bayon qilgan. Ya'ni u deganimiz ko'chada taomlanishlik mumkin emas ekanda degan tor ma'no tushunmasligimiz kerak. Balkim albatta ko'pchilikni oldida taomlanishlikda bir ozgina mulohaza bor. Ikkinchidan, mana shu ko'chada yoki boshqa odamning nazari tushib qoladigan jihat bilan taomlanadigan bo'lsa-yu, mabodo o'sha nazari tushayotgan odam mana shu og'ziga olayotgan luqmaga haqli bo'lsa, albatta u odam berish kerak. Bu esa insoniylik, odamgarchilikdan u odamni pasaytirib qo'yadi. Ana shuning uchun ham hatto raviylarga qo'yilayotgan oddiygina bir talab shu darajada oliy qilingan. Va mana shunday insonlar tarafidan Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning muborak hadislari qiyomatgacha sof turishligi ta'minlangan va albatta biz hozir hadis ilmiga taalluqli bo'lgan hadislarni, ilmlarni bayon qilishligimizda asl-sekinlik bilan uni yo'nalishlarini va albatta hadislarni turlarini, ularni ta'riflarini inshaalloh suhbatimiz jarayonida sizlarga bayon qilib boramiz. Bugungi mana shu darsimiz esa o'sha Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarini ga muhabbat qilish, bu har bir musulmon uchun lozim ekanligini eslatib qo'ymoqchimiz. Chunki biz hadis deb aytayotgan yoki bitta og'zimizni bir burchagidan chiqib ketayotgan bir hadis aslida neni zabardast ulug' oltin silsilali insonlarning zahmatlari, mehnatlari, omonatlari orqasidan bizgacha yetib kelgan. Biz ham albatta bu ilmlarni qadrlashimiz va uni agarchandiki o'zimiz juda ham o'rgana olmasak-da, lekin xizmat ma'nosida mana shunday xizmatlarni qilgan ulug'larimizni xizmatlarini his qila olsak, inshaalloh hadisga bo'lgan muhabbatimiz yanada ziyoda bo'ladi va albatta bu ilmlarimiz bundan-da mukammal bo'lishlikka sabab bo'ladi va amalimiz esa inshaalloh mana shu muhabbatimiz orqasidan kuchayib boradi. Alloh hammamizga o'zi hadislarni, ilmlarni yaxshi bilib va uni qadrlashligimizda yordamchimiz bo'lsin. Bugun endi sizlar bilan o'rganadigan hadisimizga kirishamiz. Biz avvalgi darsimizda eslatganimizdek, sizlar bilan Riyoz Solihin kitobidan keltirilgan sahih manbalardan olingan hadislarni inshaalloh o'rganamiz va ularni o'rganishlikda mavzu, bob va shu bilan birgalikda bugungi kundagi dolzarbligini e'tiborga olib, saralanma shaklda olamiz degan edik. Bugun mana shu birinchi bobda keltirilgan bir hadis sharifni inshaalloh sizlar bilan o'rganamiz. بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية قلنا ده فيغنبرم صلى الله عليه وسلم البتة الله صورت لارنجزجة ومال الدنيا لارنجزجة نظر قلميده lekin qalblaringizga va amallaringizga nazar qiladi deydilar. Bu hadis niyat va ixlos bobida keltirilyapti. Avvalgi darsimizda eslatganimizdek, insonda sodir bo'ladigan har birta harakat niyatga qarab daraja topadi. Agar inson niyat qilmasa, niyatini rostlamasa, qilayotgan amalini darajasi bo'lmaydi, balkim amali behuda ketib qolishligi ham xavfi bor. Va albatta mana shu qilayotgan niyatlarimiz insonning qalbiga bog'liq. Qalbning musaffoligi, xolisligiga bog'liq. Xolislik esa Alloh taoloni ko'rib turgan darajaga chiqarish, bo'lmasa Alloh meni ko'rib turibdi-yu degan e'tiqodni qalbga tugish bilan bo'ladi. Demak, bugungi o'rganayotgan hadisimiz ham aynan mana shu qalbimizga monand ixlosimizni ziyoda qilishligimizga talab qiladigan go'zal bir hadis. Bu hadisni sharhlashdan oldin odatga muvofiq mana shu hadisni rivoyat qilgan buyuk sahoba roviy to'g'risida biroz qisqacha tarjima hollari bilan tanishtirib chiqamiz. Bu hadisni bizga Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildilar. Muxlislarimiz, mu'min musulmonlar Abu Hurayra degan so'zni yaxshi biladi. Chunki Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhuning o'zlari meni va onamni mu'min musulmonlarning qalbiga muhabbatli qilib qo'ysin.
va albatta bizni ham qalbimizni musulmonlarga nisbatan muhabbatli qilib qo'ysin degan ma'nodagi so'rovlarga muvofiq rasulimizning duolari bo'lgan va shuning uchun ham haqiqatdan ham mu'min odam, musulmon odam Abu Hurayra radhiyallohu anhu degan ismni biladi, eshitgan va mana shu insonga nisbatan agar qalbida ozgina iymoni bor odam muhabbat uyg'onadi. Chunki bu rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning duolarining fayzidan. Mana shu Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning asli ismlari Abdushams bin Sahr, kunyalari esa Abu Hurayra bo'ladi. O'zlari aytadilar, manoqiblarda keltirilishicha bu kishi Yamanni Davs qabilasidan bo'lganlar. Albatta jahiliyat davrida yashagan. Bu kishi yashagan o'sha qavmlarni, ya'ni qabilalarni sardori yoki hokimi yoki podshosi Tufayl ibn Amr ad-Dawsi bo'ladilar. U kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlari kelib, islomni qabul qilganidan keyin Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning huzurlaridan o'zlarini qavmlarga elchi sifatida, doi sifatida qaytayotganlarida, "Yo Rasululloh, shu bizni johil qavmimizga men hidoyatni yoki islomni da'vat qilaman. Menga bir alomat so'rab bering" deganlarida Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam bu kishini haqlariga duo qilganlar. Shunda bu kishini ikkita ko'zlarining o'rtasida bir nur paydo bo'lgan. Bu payg'ambar alayhisalom mo'jizalari va Tufayl ibn Amrni karomatlari sifatida Alloh taolo mana shu ne'matni bergan. Shunda bu kishi endi ikkita ko'zning orasidagi nur odamlarga birdan gapirayotgan paytda shu'la berib ularni hayolini chalg'itmaslik uchun buni boshqa joyga o'tkazib qo'ygan deb duo qilganlarida xastalarni uchlariga o'sha nurni o'tkazib qo'ygan. Qachon qavmlarga Allohning birligi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqligi to'g'risida gapirganlarida, "Xo'p, nima alomat bor?" deb so'rasa, o'sha xastalarni shunday ko'rsatsa, uchlari uchidan nur chiqaradi. Lekin ming ajabki, Alloh taolo bu baxtni, ya'ni islom baxtini, iymon baxtini qaysi bir bandasiga o'zi loyiq ko'rmasa, bo'lmasligini hammamiz yaxshi bilamiz. Zero Alloh taolo Qur'oni Karimda innaka la tahdi man ahbabta walakinalloh yahdi man yasha. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, siz o'zingiz yaxshi ko'rgan, mahbub ko'rgan insonni hidoyatlantira olmaysiz, balkim biz o'zimiz xohlagan bandagina hidoyat beramiz degan mazmundagi oyatdan kelib chiqib, Alloh taolo qaysi bir bandaga shu islom va iymon ne'matini musharraf qilishni iroda qilgan bo'lsa, o'sha bandalargagina mana shu baxt muyassar bo'lgan. Hozirga aytayotgan Tufayl ibn Amr radhiyallohu anhu ham qavmlarini islomga da'vat qildilar, lekin ne ajabki, barmoq bilan sanaladigan insonlargina islomni qabul qilishdi. Mana shunday baxtiylardan biri bugungi qahramonimiz Abu Hurayra Abdushams bin Sahr radhiyallohu anhu edilar. Bular payg'ambar alayhisalomning payg'ambarlik yilini 7-chi sanasida Haybardan qaytganlardan keyin payg'ambar alayhisalom huzurlariga kelganlar va o'sha ondan boshlab sanoqli yil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lsalarda, lekin ne ajabki, rasulimizning duolarining barakotidan sahobalar ichida eng ko'p hadis rivoyat qilgan sahoba darajasiga ko'tarilganlar. Mana shu payg'ambar alayhisalomning huzurlariga kelganlarda, "Sana isming nima?" deb so'raganlarda, "Abdushams" dedilar. Shunda Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam, "Yo'q, sening isming Abdurrahmon" deb o'zgartirdilar. Va bu kishi juda ham ko'ngillari yumshoq, kichik fehlli, halim inson edilar. Tabiatan o'zlari bir lablar durdaygan, so'yloqqina, ikkita tishi orasi ochilgan, bir qorachadan kelgan yigitcha edi. Payg'ambar alayhissalom huzurlariga kelganda ham, o'zlarini uylardagi holatda ham kichkina mushuklarni erkalab, ularga ovqat, suv berib, hatto masalan uni issiq suvdan saqrab, parvarish qilib yurar ekanlar. Shuning uchun bu kishini Abu Hurayra deb kunyalangan. Ya'ni mushuklarni yoki mushukchalarning otasi, yoki mushuklarga yaxshilik qiluvchi inson ma'nosida va mana shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham mana shu kunyani Abdurrahmon deb ism qo'ygan, mana shu zotga loyiq deb bilganlar. Shuning uchun ham o'zlari "Menga eng yaxshi kunya mana shu Abu Hurayradir" deganlar va mana shu kunyalari hatto ismlardan ham mashhur bo'lib ketgan. Hozir ko'pchilik
Abu Hureyra dese sahabe ekanligini biladi, lekin isimlari nima desa bilmasliklari mumkin. Ya'ni birdan o'sha javobni ayta olmaydilar. Demak, bu kishining islomlari juda ham go'zal bo'ldi. Qarang, 3 yil Rasululloh akram alayhissalom bilan ham suhbat bo'lgan bo'lsalar-da, lekin Alloh taolo bu kishiga ulug' bir fazilatlarni berdi. Bu kishi kambag'al sahobalardan, ahli suffa egalaridan edilar. Ya'ni ahli suffa degani payg'ambar alayhissalomning Masjidun Nabaviylarni burchagida bir suppacha bo'lib, o'sha joyda uy joy yo'q kambag'al sahobalar qo'nim topishgan edi va payg'ambar alayhissalomni go'yo Alloh va Rasulining mehmoni sifatida o'sha joyda Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamdan qanday bir yangiliklar yoki xizmat yoki o'sha din hukmlari bo'lsa, birinchi olib bunga amal qilib va mana shuni boshqalarga yetkazgan buyuk insonlar hisoblanadi. Mana shular qatorida Abu Hurayra radhiyallohu anhu ham bor edilar. Payg'ambar alayhissalom bu yigitchaga bo'lgan muhabbatlari o'zgacha edi. Hatto bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlari kelib, "Yo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, qiyomat kuni sizni shafoatingizga musharraf bo'ladigan saodatmand inson kim bo'ladi?" deganlarda Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam, "Men albatta bilardim. Mana shunday savolni sendan kutgan edim" deganlar. Qarang, bu insonga nisbatan Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning e'tiborlarini va Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam "La ilaha illalloh" kalimasini kim qalban ixlos bilan muxlis bo'lib aytadigan bo'lsa, o'sha inson qiyomatda shafoatimga loyiq bo'ladigan saodatli insonlardir deb marhamat qilganlar. Bu deganimiz albatta la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh kalimasi asosida yashagan insonlar albatta Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning muborak shafoatlariga noil bo'ladigan saodatli insonlardir. Hatto o'zlari aytadilar, bir kuni janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha ahli suffada o'tirgan paytimizda keldilar. Biz duo qilib turgan edik. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'raveringlar, men amin deb turaman dedilar. Men ey Robbim, menga eshitgan ilmimni hech ham esdan chiqarmaydigan bir fazilatni, ilmni bergin deb so'radim. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam amin dedilar. Yonimda turgan ikkita sherigim ham "Yo Rasululloh, biz ham mana shunday duo qilaylik" deganlarda, "Yo ana u davsli yigit sizlardan oldin bu ulohni olib ketdi" deganlar. Yoki boshqa bir hadis shariflarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Agar mandan eshitayotgan hadisingizlarni unutib qo'yishlikdan qo'rqsanglar, kiyimlaringizni yoki ridoyingizni yechinglar" deganlar. O'sha yechgan Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom muborak hadislarini eshitib bo'lganlardan keyin o'shani badallariga va yuzlariga surganlarida payg'ambar alayhissalomdan nimaniki eshitadigan bo'lsalar yoki ko'radigan bo'lsalar umuman xotiralardan chiqmaydigan fazilatga ega bo'lganlar. Hatto Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam bu kishini haqlariga mana shunday duo qilganlar. Shuning uchun katta sahobalar, hatto Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu bu kishini qorilarning ustozi deb ta'riflanadi. Bayyina surasi nozil bo'lganida Jabroil alayhissalom Muhammad alayhissalomga kelib, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Alloh aytdi, mana shu surani avval Ubay ibn Ka'bga borib o'qib berarkansiz" deganlarda payg'ambar alayhissalom borib, "Ey Ubay, hozir menga bir sura nozil bo'ldi. Mana shuni avval senga o'qib berishligimni Alloh amr qildi" deganlarda Hazrat Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu hushlaridan ketib qoldilar. U kishi, "Yo Rasululloh, Alloh meni ismimni aytdimi?" deb yig'laganlar. Mana shunday kishi aytadilarki, "Ha, Abu Hurayra radhiyallohu anhu nimani hadis deb aytayotgan bo'lsa, u haqdir" degan. Ya'ni u bizdan ko'ra ko'proq hadisni biladi. Nega? Chunki Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamni duolariga musharraf bo'lgan. Aytishimiz mumkin, nega? O ilk kundan oq yollarda turgan zabardast sahobiy ikromlar yeta olmagan yoki mana shu hadislarni yodlay olmagan yoki yod olishlikda bu kishidan orqada qoladilarmi? Yo'q, bu fazilat. Albatta, har bir sahobani o'zlariga alohida bo'rtirilgan fazilatlar berilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ga shu eshitgan hadislarni unutmaslik fazilati berildi va mana shu sharaf bilan bu kishi nom qozondilar. Hatto o'zlari aytadilar, "Men ahli suffa, ya'ni miskin odam edim. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir lahza ham uzoq bo'lishni xohlamasdim. Ansor birodarlarimiz
tirikchilik bilan ovora bo'lishdi. Muhojir insonlar esa o'zlarining tijoratlari bilan. Men esa Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamni yollarida bo'ldim. Qornim och nahor bo'lardi. Yangi kiyim kiyishga ulgurmas edim, ulfatchilik qilmadim. Balkim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning soyalariga aylandim dedilar. Ana shuning uchun ham Alloh taolo bu insonga mana shu martabani berdi. Hatto aytadilar, ba'zan och nahor qolardim. Sillam qurib qolardi. Turishga madorim bo'lmas edi. Shunday paytda men o'sha namozga kelgan ba'zi o'ziga to'q sahobalarni oldilariga borib, o'zim bilgan oyatni bo'lsa ham so'rardim. Shoyat meni ahvolimni ko'rsa-yu, menga yur, uyimga bir-birda non beraman yoki taom beraman deb mehmondorchilikka chorlab qolarmikin degan umidim bo'lar dedilar. Hatto bir kun juda ham qiynalib ketdim. Va o'sha Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yo'liqdimda, "Ey Abu Bakr, falon oyatni menga aytib bersangiz" deb bir oyatni so'radim. U kishi menga o'sha oyatni aytib berdilar-da, parvo qilmasdan ketdilar. Ana undan keyin Hazrat Umar yo'liqdilar. U kishi ham o'sha so'ragan oyatimni aytdilar-da, yo'llarida davom ettilar. So'ngra esa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni oldimga keldilar-da, "Yur men bilan" dedilar. Uylarga olib kirdilar. Uylarda birgina idishchada bir kishi yetishi mumkin bo'lgan sut bor ekan. Shuni ahliyalardan, "Bu kimniki, qayerdan keldi?" deb so'radilar. "Falonchi sizga hadiya qilib tashlab ketdi" deyishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "Hoyno-hoy menga bersalar kerak" deb rosa intiqli bilan kutib turgan edim. Rasululloh menga qarab, "Ey Abu Hurayra, ana u ahli suffadagi birodarlaringizni chaqirib keling" dedilar. Men ichimda koshkiydi shularni chaqirmasam, shu sutni men issam deb turdim. Rasulimizning buyruqlariga binoan borib, ahli suffadagi insonlarni chaqirib keldim. Va menga tutqazib qo'yib, "Mana buni birodarlaringa ichir" dedilar. Men har bitta o'sha kelgan mehmonga haliga ko'zani tutardim-u, lekin ichimda nima o'tsa o'zim bilardim dedilar. "Endi tugab qoladi-ku, ana tugab qoladi-ku" degan xavf bor edi. Lekin ular to'ygullarcha ichdilar. Oxiri men bilan Rasululloh qoldi. Shunda Rasululloh menga tabassum qilib, "Ikkimiz qoldiga" dedilar. "Va endi ich" dedilar. Men ichdim. Biroz ichganimdan so'ng, "Endi Rasululloh icha qolsinlar" deb to'xtatdim. Rasululloh menga qarab, "Ich" dedilar. Men yana ichdim. Yana to'xtatdim. Yana "Ich" dedilar. Hatto endi ichishga o'rin qolmagan edi. Shunda, "Ya Rasululloh, alhamdulillah" degan edim. "Ana endi qolgani meniki" dedilar-da, o'zlari ichib qo'ydilar. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mo'jizalari va shu bilan birgalikda Abu Hurayra radhiyallohu anhuga berilgan ulug' bir fazilat edi. Demak, mana shu zot mana shunday holatda Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamga agar chandiki 3 yil hamroh bo'lsalar-da, lekin eng ko'p hadis rivoyat qilgan, salkam 5,5 ming hadisni Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilgan buyuk sahobi hisoblanadilar. Alloh taolo bu kishidan o'zi rozi bo'lsin va qilgan xizmatlarini ajrini o'zi ko'paytirib bersin. Endi hadis sharifda kelgan muborak rasulimizni o'g'itlariga o'tamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu muborak hadisda bizga qalbimizni poklashga, Allohga ixlos qilishga va insonlarni Allohning huzuridagi daraja va martabalari qanday me'yor bilan o'lchanishlikka da'vat qiluvchi yoki ta'lim beruvchi muborak hadisni bizga Rasululloh ilinmoqdalar. Unda aytayaptilarki, Alloh taolo sizlarni suratlaringizga, molu dunyolaringizga nazar qilmaydi. Lekin qalblaringiz va amallaringizga nazar qiladi. Haqiqatan ham kishilik jamiyatida, tarixda turli jamiyatlar o'sha hozirga aytayotgan insonning qadr-qimmatini turli narsalar bilan, ya'ni o'lchovlar bilan, ya'ni insoniy o'lchovlar bilan o'lchagan. Kimdir saltanat bilan, kimdir moli davlat bilan, kimdir kuch-quvvat bilan, yana kimdir nasl-nasab bilan va hokazo. Hatto ba'zilar mana shu o'zlari me'yor qilib olgan narsasi orqasidan g'uluvga ham ketdilar. Lekin qiyomatgacha boqiy qoluvchi, insonlarning ikki dunyosini kafolatlovchi muqaddas islom dini esa insonlarni adolatli me'yor bilan qadr qimmatini o'z o'rniga qo'yishlik talabini joriy qildi. Bu
ilohiy adolatlik me'yor esa insonlarni haqiqatdan ham hamma zamon va makonda u insonning qadr qimmatini nima bilan o'lchanishlik mumkin ekanlik mezonini ta'limotini berdilar. Va mana shu ta'limot asosida amal qilgan musulmon avlodi o'z paytida peshvo bo'lgan, har bir sohada ulug'larni yetishtirib chiqargan. Birgina asr saodatni misolidan oladigan bo'lsak, Bilal Habashi, Bilal ibn Rabah radıyallahu anhu, kul zat. Ama Allah Teala bu insanı kalbine iman verdi, ihlas verdi ve mana şu orqali amal verdi. Ahir akıbet nima bo'ldi? Allah'ın büyük şiarı bo'lgan, madhiyasi bo'lgan azanını Kabe-i Muazzama'da baralla aytishlik maqomini verdi. Eğer biz siyret kitablariga biraz e'tibor beradigan bo'lsak, Abu Sufyan bin Harb degan bir büyük sahaba o'tgan. Agar chandiki bu kishini islomiyatda avvalida mushriklar qatorida turib, oxirida islomni qabul qilgan bo'lsalarda, o'sha Hudaybiyya kunida Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlariga o'sha Makka mushriklarini kotakoni rahbari sifatida kelganlarida Rasulimiz sallallohu alayhi vasallamning yonlarida o'sha Bilal Habashi o'tirardilar. Shunda u kishiga qarab, "Ey Bilal, aniqki sen Allohning huzurida mendan ulug'san" degan edi. Ha azizlar, bu joyda na tan, na uning rangi, na uning bir maqomi ahamiyatli emas. Balkim Allohning huzurida qalbimizning musaffoligi u iymonimizning darajasi va mana shu iymonimiz asosida qilayotgan amallarimizning maqomiga qarab bo'ladi. Yo'inki bo'lmasa Qatoda radhiyallohu anhu o'zlari juda ham ko'rimsiz, qora tanlik, bo'ylari pastgina bir inson edi. Lekin mana shu buyuk sahobani Rum imperiyasini muzokarasiga yuborilgan. Shunda imperator va atrofdagilar haligi odamni ko'rib, undan jirkanib, "Voy, sendan tuzukroq, sendan chiroyliroq bir inson topilmadimi? Boshqasini jo'natinglar" degan ma'noda xitob qilishganda musulmonlar, "Bizning eng go'zalimiz, bizni eng yaxshimiz va sizlar bilan munozara qilishga eng haqlimiz mana shu inson. Agar bu insonni mana shu tashqi ko'rinishdagi holatlarni cho'chitayotgan bo'lsa, biringlar, bizni oramizda bu insonga o'xshaydigan insonlar juda ham ko'p" degan. Hazlar, islom aslida insonning rangiga emas, balki qalbiga e'tibor qiladi. Yoki bo'lmasa, mana shu hozirga aytayotgan go'zal ilohiy ta'limot, mezon adolati Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Doramiy, Abu Davud va Imom Nasoiy kabi büyük insonlarni insoniyat tarixida büyükler qatoriga ko'tardi. Aslida bu isimlar zikir qilingan insonlar arablar emas edi. Vaholanki Imom Buxoriy bobomizni birgina Jami'u Sahihlari bashariyat, insoniyat qalamiga mansub bo'lgan eng oliy kitob, Qur'oni Karimdan keyingi turadigan eng go'zal kitobdir deb e'tirof qilinadi. Mana bu hozirga aytayotgan haqiqatdan ham qalbi go'zal, iymon bilan limmolim va solih amallari ziyoda bo'lgan insonlarga berilgan büyük bir maqom. Yo'inki mana Ibn Sino, Farobi, Beruniy, Ahmad Farg'oniy kabi büyüklerini ham büyük qilgan narsa nima? Hozirga aytayotgan mezon azizlar. Mana shunday ekan biz bugün bu o'rganayotgan hadis sharifimizda insonlarni martabasi yoki hozirgi kunga o'xshagan uni mansab yoki moli davlati o'tkazayotgan bir kunlik to'yi uni hashamati emas, balkim insoniyligi, qalbining musaffoligi, qilayotgan solih amallarning ziyodaligi u odamning Allohning huzurida maqom topishiga sabab bo'lishligini yaxshi bilishligimiz kerak. Zero Alloh Qur'oni Karimda "Inna akromakum indallohi atqakum." Allohning huzurida sizlarning eng hurmatlilaringiz, eng mukarramlaringiz, taqvodorroqlaringizdir deyilgan. Hazrat Ali aytganlardek, taqvo bu joyda deb qalbni ko'rsatganlar, xuddi shuningdek qalbimizning pokligi, qalbimizning musaffoligi, qalbimizdagi iymonimizning ixlosi va qilayotgan mana shu ixlos asosidagi amallarimiz bizni bu dunyoda ham inshaalloh oxiratda ham Allohning huzurida
daraja topishligimizga sabab bo'ladi va mana shu ilohiy adolatli mezon bilan o'lchanadigan bo'lsak, inshaalloh hayotimiz farovon, turmushimiz go'zal, hayotimizda ham, oxiratimizda ham najot biz tarafda bo'ladi. Ammo Alloh saqlasin, boshqa agar insoniy o'lchovlar bilan o'lchanadigan bo'lsa, insonni halokati yoki bizdan oldingi qavmlarni halokati kabi inson yuz tuban bo'lishligi muqarrar. Alloh taolo barchalarimizni bu o'rgangan hadisimizga rioya qilib yashashligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Va bugungi darsimizni Alloh hammamizga manfaati qilgan bo'lsin va inshaalloh bu darslarimizni bardavomli bo'lishni ham Alloh nasib qilsin. Endi siz azizlardan kelgan savollar juda ham ko'p va mana shu savollar ko'proq fiqhi taraflari, oilaviy, ijtimoiy masalalarda savollar berilyapti. Lekin mana shu savollardan ba'zi bir biz hozir mana shu darsimizga taalluqliroq jihatlarini bayon qilib bermoqchimiz. Mana bir savolda bir muxlisimiz shu ohad hadislar to'g'risida xabar bering debdilar. Inshaalloh keyingi darslarimizda ohad hadis, mutawatir hadislarni inshaalloh alohida darslik qilib o'rganamiz. Shunday bo'lsa-da qisqacha javob berib o'tamiz. Rasulimiz sollallohu alayhi vasallamdan qolgan mana shu muborak hadislarni roviylarni adadiga nisbatan ikki qismga bo'linadi. Bittasi mutawatir, ikkinchisi ohad. Mutawatir degani ko'p roviylar tarafidan rivoyat qilingan hadislar mutawatir deyiladi. Ohad esa o'sha mutawatirlik darajasi yetmagan hadislarni ohad hadislar deyiladi. U ham o'zini yo'nalishiga qarab maqbul yoki mardud turkumiga bo'linadi. Inshaalloh uni mavzular darajasida inshaalloh sizlarga bayon qilib boramiz. Bir qancha savollarni hozir mana yigitlarimiz qog'ozga ko'chirib berishdi. Hadis quddusi qanday hadis debdilar va unga misollar keltiringlar debdilar. Quddusi hadislar aslida biz inshaalloh keyingi darslarimizda yana batafsil bayon qilamiz. Hadislar kimga nisbat berilganligiga qarab 4 qismga bo'linadi. Ular quddusi hadislar, marfu hadislar, mavquf hadislar, maqtu hadislar. Xo'p, Qudusi hadis nima? Alloh taolaga nisbat berilgan hadislar bu qudusi hadislar. Qudus bu tuhur, muqaddas ma'nosini bildiradi. Pok zotga nisbat berilgan hadislar. Marfu hadislar esa martabasi yuqori bo'lgan insonga nisbat berilgan. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nisbat berilgan hadislar. Keyingisi mavquf, to'xtab qolgan, ya'ni yuqoriga ko'tarilishdan to'xtab qolgan hadislar. Bu sahobiy ikromlardan rivoyat qilingan, ya'ni sahobiy ikromlarning fe'llari yoki so'zlari mavquf hadislardir. Maqtu degani esa tobiinlarning so'zlari yoki amallariga kesilgan degan ma'noda maqtu hadis deb ataladi. Va albatta bu yerda misol keltiring debdilar. Birgina misol o'sha mashhur hadis, hadis quddusi, o'sha Alloh taolo zulmni harom qildi, o'rtaylarda o'zaro zulm qilmanglar degan hadislari. Bu hadis qudusi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu robbalardan mana shu hadisni rivoyat qilib keltirganlar. Inshaalloh keyingi darslarimizda o'sha to'g'rima to'g'ri savolni o'sha paytda o'zida tezroq javob berishga harakat qilamiz va unga ko'proq vaqt ajratamiz. Va endi oxirgi mulohazamiz, darsimizni avvalida sizlarga bir savol bilan murojaat qilib, agar kim mana shu darsimiz jarayonida shu savolimizga to'liq javob bergan birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni olgan muxlislarimizga sovg'amiz bor deb aytgan edik va savolimizni yana bir bor eslatib qo'yamiz. Ummu Qays muhojirining hadisi deb nomlangan hadisni o'zbekcha matnini yozib bering deyilgan edi. Mana shu savollarni hozir 6 kishi tarafidan javob yo'llanibdi. Ular Nosirov, Nozimjon, o'sha vaqt nuqtai nazaridan birinchi javob berganlar. Ikkinchisi Abror Siddiq degan muxlisimiz, uchinchilari Hamroqulov Nuriddin degan ukamiz, ikkinchilari to'rtinchilari Nuriddin Turg'unov va beshinchilari Saidulloh ibn Ubaydulloh degan ukamiz, oltinchisi Shahboz degan ukamiz. Mana shulardan to'liq javob berganlari keyinroq yuborganlar. Biz agar buni sovg'ani tashkil qiladigan o'zimiz bo'lganligimiz uchun mana shu 6 ta ishtirokchimizning hammalariga mana shu kitobni inshaalloh hadiya qilamiz.
biz özü birinci ve ikinci, üçüncü oranını olganlarga degen şartını koygan edik. Ama bu joyda mana hazır Nasirov Nazimjon degen ukamiz kısa cevap bergenler, lekin doğru cevap bergenler. Lekin matnni mükemmel bayan kılmaganlar. Abror Siddiq ham to'liq cevap yazmaganlar. Lekin Nuriddin, Turg'unov, Saydullah Ubaydullah deganlari to'liqroq, to'liq cevap berishgan ve Shahboz ukamiz ham yarım cevap bergan. Shunday bo'lsa-da, lekin bizga e'tibor qilganligi ve darsimizda ishtirok etganliklari uchun 6ta ishtirokchimizni hammalarga ham mana shu oldimizda turgan Riyoz Solihin kitobini inshaalloh biz o'zimiz tarafidan sizlarga inshaalloh hadiya qilamiz. Buni manzili shu Toshkent shahridagi Navza jami masjidiga kelib shu hadiyalarni, ya'ni yutug'ilarni olib ketishlik imkoniyatiga egasizlar. Faqatgina sizlardan iltimos shu o'zingizlarni, shaxsiylarni tasdiqlaydigan yoki bo'lmasa mana shu hozir bizga o'zingizlarni ism sharifingizni balki ba'zilar kuniya ma'nosida o'zgartirilgan bo'lishi ham mumkin. Shuning uchun o'sha ismingizlarni isbotlaydigan biror bir ko'rinish bo'lsa, yana ham yaxshi, albatta hech kim bunda xila qilmasa kerak, lekin baribir ishimizni mukammalligi nuqtai nazarida shunday qilsak o'rinli bo'ladi deb o'ylaymiz va hammalarni bugungi mukofot bilan muborakbod etamiz, tabriklaymiz hammalarni va inshaalloh qolgan muxlislarimizni ham keyingi inshaalloh darslarimizda peshqadamroq bo'lishga, ildamroq bo'lishga g'ayrat qilishlikka chaqirib qolamiz va so'zimizni oxirida bugungi o'rgangan hadis sharifni matni bilan yana bir bor tanishtirib qo'yamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu taraflardan rivoyat qilinadi. Payg'ambar alayhisalom: "Albatta Alloh suratlaringizga va moli dunyolaringizga nazar qilmaydi, lekin qalblaringizga va amallaringizga nazar qiladi", dedilar. Inshaalloh keyingi darsimizda ham bo'ladigan savolimiz ayni mana shu bugun men sizlarga bergan darsimiz jarayonida keltirgan ma'lumotlarimizdan olinadi. Shuning uchun bizni darslarimizda muntazam ishtirok eting. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.